Har xato yo'llardan qo'rqqaningiz rost. Mukammal bo'lgingiz kelgani chindir. Ammo tugallikdan so'zlamang ortiq. Bo'lmas, nomukammal bo'lmasa kimdir. Har xato yo'llardan qo'rqdingiz qattiq. Hattoki mukammal yo'llar ham chigal, bir kun tafti kamdir, bir kuni ortiq. Qarangki, quyosh ham hatto notugal. Qarang, zo'rg'a nafas olyapti fevral. Tugallik deganin hammasi bekor, bo'lmasa mukammal chiroyli har gal, ko'ksida yosh bilan qaytmasdi bahor. Qarang, mukammallik azob azaldan, mayli quyosh bo'lmang, bo'ling shamchiroq. Dunyoda bir o'zing tugal bo'lgandan, kimdir bilan xato qilgan yaxshiroq. Mayli, xato bo'lsin, sevdim deb aytdim. Mayli xato bo'lsin, sevdim deb ayting. O, mening mukammal yolg'izim, kutgim, mening nomukammal qalbimga qayting. Mening nomukammal qalbimga qayting.